Assalomu alaykum. Akalar, yaxshimisizlar? Tani joninglar sog'mi? Nasib bo'lsa, navbatdagi Damazimiz injektor terildi. Полный konditsioner, 4-поколение gazlarda, kompyuterlarni turishi, moshinani kompyuteri, bunisi gazni kompyuteri, STAG Office. Kompyuterga suv kirmasligi uchun полный tagini защита qilganmiz. Ishni sifati yuqori darajada chiqdi. Nasib bo'lsa, hozir programma настройка lari yozilyapti. Xudo xohlasa, o'zi yozilib bo'ladi. Birgalikda birdan yurg'izib ko'ramiz. Уже ketdi programmasi ham. Xudo xohlasa, yarim оборот da yurdi. Ошибка, ошибка hammasi o'chgan. Chiroyli chiqdi, Xudo xohlasa. Qo'llab-quvvatlayversangiz agar, Xudo xohlasa, bundan ham yuqori natijalarga birgalikda erishamiz. Kimda shunaqa xizmat kerak bo'lsa agar, nasib bo'lsa, o'zimizga murojaat qilaverasizlar.